Yanvar oyida deydi, qishda onamlarni mana bu sonlariga boshimni qo'yib yotibman. Onamlar boshimni silab, mehribonchilik qilib, shunaqa mazza qilyapman. Bolam dedilar, labbay desam, bolam hozir bozorlarda qulpunay bormikan deb qoldilar deydi. Yanvar oyida tasavvur qiling. Qaysi karzinkada bor edi, qaysi makroda bor edi, bormidi birorta qulpunay? Hozir bor. Karzinkaga boring, qulpunay bor. Yanvarda ham bor, dekabrda ham, fevralda ham bor. Dehqonlar shunaqa mirishkor, hozir yetkazyapti, parningmi boshqami, xudoga shukur, mayli qimmatroqdir, lekin puli bor odam olaveradi, bir kilomi, yarim kilomi olaveradi, bor xudoga shukur. Yanvar oyida o'sha paytda 82 yilda umrbod qulpunaychilik bilan dehqonchilik qilgan insonning uyida ham qulpunay bo'lmagan. Vareniyasi bo'lgan bo'lishi mumkin, murabbosi, lekin qulpunay bo'lmagan. Beparosat farzand bo'lganda nima deradi? Ona qarib qoldizmi yo tomiz ketib qoldimi? Yanvar oyida qulpunay deyapsizmi? Ko'chada tizza baravar qorku deydi. Lekin u odam farosatlik edi, aqllik edi. Ha onajon, qulpunay bor bozorlarda, qulpunay yegis keldimi onam? Shu 3ta 4ta bo'lsa yegim keldi ko'yini. Bo'ldi onajon, men sizga qulpunay olib kelaman deb shart chiqdim. Moskvani samolyotiga o'tirib, ertasi kuni 3 kilo qulpunay olib keldim Moskvadan dedilar. Qarang farosatni. Olib kelib oldilariga qo'ydim. Onam rahmanli yo 2tami yo 3ta yedilar xolos dedi. Endi qo'lini ochib Allohga shunaqa duo qilyaptiki, mani butun vujudim, butun qalbim mana shu duo Allohni dargohida qabul bo'layotganini his qilib turibman dedi. Shu duo shunaqa tanam yayrab, shunaqa bir ishtiyoq bilan, shunaqa muhabbat bilan amin amin deb turdim. Mana shu onamni duolari sababidan o'sha kundan boshlab hayotim 180 gradus yaxshi tomonga o'zgarib, Xudoning qudrati qaysi ishga qo'l ursam Xudo taolo menga barakot beradigan, pul meni quvlab yuradigan, mana shu qurganlarim, qilganlarim hammasi shu onamni duolaridan dedilar. Nimaga? Ota-onang yo'ling yoritguvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am? Yanvar